Obunachilar, bu men Minecraft Otabek YouTube kanali. Bu mening birinchi videoyim va menga obuna bo'linglar. Va mening oldimda UZB Max YouTuber bor. Salom obunachilar, sizlar bilan men va UZB Max va Minecraft Otabek YouTube kanali. Bu uning birinchi videosi. Va biz hozir horror mod o'ynaymiz. Imkon boricha. U unga o'ynab berishga ham qaror qilardim u. Lekin o'zi ham o'ynashga harakat qiladi. Obunachilar, bu modni nomi Stalker Twixel. Bu Stalker modi, ana Twixel degan YouTuberniki. Yomon horror bu. Bu horror yomon horror bo'lsa ham qiynalasizlar obunachilar. Bu modlarni Telegram kanalini olasizlar. O'sha UZB Max men Free Fire'chik. Men u bilan yordamlashyapman. Bu birinchi YouTube kanali. Obunachilar, birinchi videosi like va obuna bo'lib 10 mingta like, 10 mingta like, 1 mingta podpischi qo'shilgan va 1 mingta komment kutib qolamiz obunachilar. Bu horror mod oson emas, vobshe qiyin. 3 marta ko'p bo'lib qolasizlar. Men shuning uchun chetda yoqib qo'yganmiz. Undaniki yomon qiyin bo'ladi. To'g'rimi Otabek? To'g'ri. Hozir Otabekka beraman. Hozir versaklarni yasab berdim. Bo'ldi obunachilar, like va obuna bo'lib qo'yinglar. Minecraftda bu horror o'ynashni biladi. Bu horror ko'rsang, qani versakdan yasa. Ana bilan birinchi qilich kerak emas, qilich kerak emas, qilich kerak emas. Nayza. Ha, yasa bo'ldik. Nayza kerak emas, yo'q, nayza baribir sinib ketadi. Va kirka olamiz-da. Yer qazib keting, mana buni yer qazib ket. Yo, qazmay tur, shu anaqa mana buni ol. Mana buni ol, bu olib tashla mana versakni. Obunachilar, shunga ko'proq like yig'ib beringlar. Bu birinchi qishloqqa bor, birinchi videosi. Atrofingga qarab-qarab yur. Anaqa yovuz chiqib qolsa yomon bo'ladi. Bir xil setga berar ekanmiz. Qishloqqa ham keldik. Bu horror video yomon qiyin bo'ladi. Obunachilar, bu ham o'zi zo'rg'a gapira olmaydi. Birinchi videosida odam uyaladi-ku, to'g'rimi? Sandiq ochmaysanmi? Sandiq qolib ketdi-ku. Minecraftda o'zi YouTuber bo'lgisi keldi, menga aytdi. Minecraftda bo'lgisi kelgani uchun men unga yordam bermoqchi qaror qildim. Qolgan videoni o'zi ochishi ham mumkin, balki men yordam berishim mumkin. Like, obuna bo'linglar, bu birinchi videosi. Imkon boricha ko'proq like bosinglar, bo'ldi, bizga shu kerak. Ketdi, boshla. Horror mod yomon qiyin, obunachilar. U birdan uylarni buzib tashlaydi. Twixelning videosida ham bor. Bu set bir xil set bo'lar ekan lekin. Shu yotoqqa bosgin, mana shu yotoqqa yotasan. Checkpoint, Ha, checkpointni ham checkpoint qo'yib qo'ydim. Ketdi u, hayda. Atrofingga e'tibor bilan qarab yur. Tushundingmi? Berchi, men o'ynab turaman ungacha, bo'lmasam, kel. Obunachilar, men qo'limga oldim. Hozir buni imkon boricha yaxshiroq o'ynashim kerak. Bu Minecraftni hozir mendan ko'rib o'rganib oladi. Yana ko'p Minecraft o'ynaganman, Free Fire o'ynamagan payti. Free Fire'da bugun video chiqardim, Braziliya nastroykasida o'ynashi. Men kanalimda mana shu agar 15 ta headshot. 15 ta headshot qilganim, to'g'ri. Trenirovka xonasida like va obuna bo'lib qo'yinglar menga ham. Kommentimda turibdi kanalim. Ko'proq like bosinglar. Davom etamiz. Bu lekin yomon qiyin bo'ladi. Sarkasi kam bo'lsa ham mayli. Bu monster lekin yomon chiqadi, uylarni buzib ketadi lekin. Kechasi Eng yomon ko'rganim shu, men uy qurgandim, o'sha payt buzib tashladi. Kechasi uxlolmay chiqsa hech gap emas endi. To'g'ri aytasan. Qotadi, chunki zarkasi kam-ku. Video tayyorlash, montajlar, hali qancha narsa qilamiz. Obunachilar, video kanaliga qancha montaj qilganmiz obunachilar. Mana biroz qarab tursa bo'lar ekan. Qara, choyi ham bor ekan. Ana isqirt chiqib kelmasa bo'ldi ishqilib. Isqirt nimadir u. Qani u monster chiqardi-yu, meni video boshimda chiqqandi o'zi. Oh, jonim ketdi-yu. Kechasi chiqsa kerak u menimcha. Ertalab chiqqan, lekin yomon edi. Shuncha mehnat uchun like, obuna bo'lib qo'yinglar, obunachi, iltimos sizlardan. Men ham yordam beryapman u video olishga, kanalni ochishni bilaman-da. Bir xil narsalar. Men buni oldin o'ynaganman, esimda. Bu yomon edi, o'sha payt o'ynagandim. Bu YouTube kanalini men ochib berdim, obunachilar. Shu uchun shuncha mehnat uchun like bosib qo'yinglar. Biz uchun obunachilar like bosib qo'yinglar. Voy, obunachilar chiqib keldi. Voy. Oldiga borib ko'ramizmi obunachilar? Nima yesam to'ymayapman o'zi. Yo'q, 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 yo'q. Qocham, qoch, qochdik. Qochdik, qochdik. Yomon qo'rq. Tezroq, tezroq, tezroq. Ko'mir olib ketamiz. O'lsa ko'mir bilan o'larmiz. Oh! A, biz bitta mod qo'ygandik. Daraxt qazdik, bitta hammasi yo'q ketadigan. Ish qilib yo'qolgan degan umiddamiz, lekin yomon horror bu obunachilar. Ovozini sal baland qilamiz. Ovozni o'chirib qo'yibman, uzr obunachilar. Qochdi, qochdi, qochdi. Bu yomon. Buni taniysizlar, buni nomi Stalker. Telegram kanalidan izlaysizlar. To'g'rimi, Otabek? To'g'ri. Chunki bu kanalda modlarni ham sotamiz, obzor qilamiz. Obunachilar, xohlatinglar, olinglar. Biz oddiy Minecraft ham ta'sir qilmadi, modlar qo'ymas ekan. U ana obunachi bitta hammasini olib beradi yoqib qo'yganman. Mana qaranglar. Hamma oltinlaringiz hammasigacha qilib beradi obunachilar. Bemalol bu modni olish uchun bizdan sotib olishinglar mumkin. Servis, mod servis bor. Tekinga olmanglar, bizniki yaxshiroq obunachilar. Keyin ilovasini biz olgan ilovasi ham bor. Bizdan sotib olsanglar bo'ladi. Juda arzon obunachilar, arzimagan pul. Modga qarab olasizlar. Bu modni sizlar izlaguncha ancha vaqtingiz, umringlar ketsa kerak. Biz tayyor topib qo'yib, Telegram kanalimizga tashlaymiz. Keyin pul to'lagandan keyin chatga yozib qoldirasizlar, anaqani chekni rasmga olib tashlab yuborasizlar, screenshot qilib. Kartani o'shanda aytib o'taman. Tashlab yuborsanglar, men sizlarni lichkalarga birdan tashlayman-da, keyin o'chirib tashlayman obunachilar. O'sha odamga tashlab yuboraman, oldim deb yozib yuborasizlar. Profilga e'tibor qilmaysizlar baribir. Ketdi mana u. Ketdi-yu. Yerda ko'rdim. Mana olib tashlang. Lekin yana bittasi bor, desanglar har xili bor bunda. Ehtiyot bo'lish kerak obunachilar. Qani u? Yo'q. Ketibdi. Obunachilar Qochib ketibdi. ketgandir-da. Ketdi, ketdi. U ketadi shunaqa. U bizni qo'rqitdi. Men qo'rqmayman, obunachilar. Men yaqinlashardim-u, lekin video sal qiziq bo'lsin deb unaqa qilmadim. Oh, bo'lmadi. Men qanday vijuvani qilamiz bilmadim. Hozir men golemni o'ldirishim kerak. Aniq. Golem topish kerak birinchi o'rinda. Golem nariyada tomga sakrab parkur qilyapman u. Oh! Ko'rdinglar, obunachilar, men shunaqa zo'rman-da. Oh, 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 oh. Men parkurchiman, obunachilar, вообще это. Jon sekin sekin. Oh, cho'chitdi obunachilar. Qayerdan chiqdi? Qo'rqib ketdim, obunachilar. Serios aytaman. Вообще qo'rqib ketdim men. Ovozini o'zinglar eshitdinglar. Qirt qirt etdi. Qochamiz. Yomon ovoz chiqdi, ishoninglar, obunachilar, вообще. Qo'rqitordim lekin. Videoga ko'proq like yig'inglar, iloji boricha faqat 1000 olsa bo'ldi. Prosmotr ham olsin. Voy. O'ldi va nihoyat. Ketdi, ketdi, ketdi. Yomon obunachilar, вообще. Juda bo'lmas darajada obunachilar. O ketishyapti, tezroq ketdik, ketdik, ketdik. Keep inventarni yoqib qo'yganmiz. O'lsak ham narsalarimiz o'zida bo'ladi. Ketdik, ketdik, ketdik. Вообще yomon anaqa qilganmiz, ey obunachilar. Shuncha mehnat uchun like bosinglar. Qo'rquvimiz ketdi bo'lsa ham o'ynaymiz, farqi yo'q. Tag'in kommentga qo'rqadi yozib qoldirmanglar. O'rsak obunachilar, baribir inventarni yoqib qo'yganman, bemalol o'ynayveramiz. Boyagi narsamiz bor-ku, bitta o'chirsa hamma narsa o'chib ketadi. Mana shu hozir cobblestone bitta sindirishim bilan hammasi o'chib ketib qotib qolsa-ya. Oh my PC qoladi. Biz uchun like va obuna muhim, va sizlar ham muhimsizlar, obunachilar. To'g'rimi Otabek? Ha, to'g'ri. Like va obuna bo'lib qo'yinglar deb qo'ying. Like va obuna tugmalarini bosib qoldiringlar. Kommentga yozib qoldirsanglar yaxshi bo'lardi. Biz uchun motivatsiya bo'ladi bu. Shu birinchi videosi uchun obunachilar, men uchun ham, u uchun ham like bosib qo'yinglar baribir. O'sha kommentda biz sizlarni quvnab kutib qolamiz sizlarni. Obunachilar, imkon boricha like va obuna bo'lib qo'yinglar. Ketdi, uxlayamiz. Mana shunaqa Otabek Minecraft o'rganib olsang bo'ladi. Men o'ynayotganimda ko'rib ol, qayni o'ynashimni, keyin keyingi videoda o'zing o'ynaysan, bilib qo'y. Bu safar senga o'rgataman. Ja Minecraft oldin o'ynamagan uchun Roblox o'ynaysan-ku, esingdan chiqib ketgan. Ancha. Ancha vaqt oldin ko'p vaqt o'ynagansan. Oldinlari o'ynardim. Hozir Akam bilan o'ynama. u ham. Bizga Yotoqni ham yotoq, yotoq olamiz. bizga. Balandga yotoq qo'yamiz. Oh, shuncha narsa chiqib keldi-yu. Bu yerda bo'shatmabmiz. Mana u bizga lekin ana horror stalker kelsa nima qilishini bilasizlar, obunachilar. Bu eshikni taqillatdi obunachilar вообще. U keldi, keldi shu yerda. U shu yerda. Ma. Yo'q-ku. Yo'q, obunachi ko'rdinglar, o'zinglar ko'rdinglar. Shunda menga anaqa qildilar. Shoshmanglar. Nimadir, nima gap bor-da? Вообще-то. Sana bu yer nimadir не то obunachilar вообще. Nimadir не то. Ish qilib mana tirik cho'chqa qaramasa bo'ldi bizga. Avval bitta qilich yasab olib, ayrim mana uni yasab olamiz. Nayza ham. Nayza yasadik. Yana mana uni ko'proq olaylik. Buni olamiz, kirk olamiz. Lapatga boshimga uramanmi mana buni? O'roqi bor, ko'timga tiqamanmi? Shield yasaymiz, shield. Aniq shield bizga kerak. Ne oldin o'ylamadim. Obunachilar lekin. Shuncha mehnat obunachilar. Iltimos like va obuna bo'linglar. Bizga eng kerak narsa shu va sizlar ham keraksizlar obunachilar. Sizlarsiz shuncha obuna qayerdan olardik, a? To'g'ri. Ana horror qani? Kelmabdi. Qo'rqib qoldi-yu bizdan, a? O qo'rqib bu yoqqa kelarsan balki. Yarim soatlik video olamiz obunachilar, yarim soatlik. Qotyapti. Oh. Videomiz hozir necha minut bo'ldi? Menga ko'rinadi. Deyarli 13 minut, endi 14 bo'ladi. Mana 4, 3, 2, 1, 0. Mana 14 minut bo'ldi videomiz. Oh. Oh, qulog'im. Qulog'im, quloq, quloq, quloq. Qulog'im og'ridi. Suyaklar Tepaga sindiryapti tushsa, uncha. mana tepadan tushsa, shunaqa ovoz tiq deydi-ku, ko'p jon ketgandan keyin shunaqa ovoz chiqar ekan. Qo'rqitadi lekin obunachi вообще. Bu horror mod sizlarga tavsiya qilaman, obunachilar, sotib olinglar bizdan bemalol. Faqat qo'rqmasanglar o'ynanglar-da. Bu mod bitta svetga qo'yar ekan, faqat mana shu joyga qo'yar ekan. Oldin yana yo'qol, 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 qoch, qoch, qoch. Qoch, qoch. Qoch, qoch, qoch. Orqamizda quvlab kelsa yomon bo'ladi, bilasizmi? Sekin boramizmi obunachilar? Yo'q u. Ketdi u. Obunachilar вообще. Oho, mod yomon bo'lar ekan lekin obunachilar. O'ynanglar, to'g'rimi Otabek? Ha, to'g'ri. Bu yomon horror, a? Yomon horror. Juda ham. Qo'rqinchli bo'lgani uchun. Ah, qulog'im, biling. Seni ham qulog'ing og'riyaptimi Otabek? Ancha og'riyapti. Sa ovozim pasaytir obunachi, va qulog'im og'rib ketdi lekin. Og'rityapti. Menimcha oldinroq yeganlar qishloqlarni suyagini sindiryapti menimcha. Yo'q, bizni qulog'imizni yirtdi u. Qulog'imiz dabdasi. Mana bu temir edi, aytgancha bu temir, obunachilar. Men buni bilaman, temir bu. Faqat anaqa nima edi? Aynigan, aynigan debman. Nima deydi? Xom temir, xom temir deydi buni. Temirni qaynatsak, original temir bo'ladi. Original. Shit yasadik. Hamma narsamiz bor, lekin hozir eng yomon eshik taqillatadi-yu. Bitta hozir keladi bittasi. Eshik taqillatib. Eng o'shanisi yomon obunachilar. Eshik taqillatib kelgan payti uyni buzadi u. Men uyim bir marta boshqa buni o'ynaganman. Mana shu yerda bor. Mana shu telefonda turibdi. O'ynaganim. Videosiz lekin uyimni buzib tashladi. Mana shu joyga teleport qilgan. Demak, bitta setga olib borar ekan bu. Bitta set. Texnologiya. Texnologiya. Oho. Где они deydi-yu? Where is they? Where is he? Where is he? Fuck off, bitch. Piece of shit. Qayerda u? Piece of shit. Qayerda u Anta deyapti. nimadir ko'rindi lekin obunachilar o'zim серьёз. Ko'rdim hozir, nimadir ko'rdim. Ko'zim Men ham hali ko'rdim. qoldi. Tepadan bir Ko'zimga nima ko'ringandir. Daraxt tepada nimadir ko'rgandim men ham. Like va obuna bo'lamiz, obuna shuncha mehnatga, to'g'rimi? Bu videoni olish uchun qancha montajdan o'tgan. Mana shu bitta gap qaytarolmaydi asabiylik o'ynab. Undan ko'ra kommentga yozib qoldiringlar. Otabek legenda deb yozib qoldiringlar. MK Minecraft degani, Otabek 7, 7 degani bu YouTube degani. Legenda deb yozib qoldiringlar. Mana shu bola uchun men yordamlashdim. Obunachilar, shuncha mehnatimizni ayamay like bosib qo'yinglar. Biz uchun obunachilar. Biz uchun katta motivatsiya bu. To'ppa to'g'ri. Конечно, to'g'ri bo'ladi. Bu qancha vaqt tayyorlaganmiz bu videoni, hozir zarkasi kam qoldi. Hozir montaj qilib YouTube'ga birinchi video bo'lib qo'yamiz. Bu horror mod birinchi qism, ikkinchi qism chiqishini xohlasanglar, 1000 ta bo'lsa ham like yig'ilib 1000dan oshsin. Prosmotr shunchalik ko'tarilib ketsinki, bitta video bittada ko'tarilib ketsin obunachilar. Sizlar uchun mehnat qilyapmiz. Bu mehnat qadrlangan holda iltimos obunachilar like bosinglar. Mana shu bola uchun ham, men uchun ham. Bu men jiyanim ukasi. Bu shu jiyanim bu. U uchun YouTube video ochib berdim. Qani, ana horror jinni. Yarim soatlik video olsak, oy, qo'rq, oy, oy. Burnimiz tagida turgan ekan-ku. Qo'rqitib yubordi lekin obuna вообще это. Burnimiz tagida paydo bo'ldi. Nima balo bor unga? Orqaga qaramabmiz-e. Chunki oldiga yaqinlashgan mashina ko'zini aniq qilib qo'yadi-da, ko'r qiladi. Bunga ishonib bo'lmaydi bu isqirtga. Ne bunaqa bag bo'lib qolyapti menda? Och qolish bagi. Nima bu endi? Keyingi videolarda qaysi mod bilan o'ynashimizni yozib qoldiringlar. Keyingi video obzor qilish bo'ladi. Video kam chiqadi obunachilar. Uzr, bu video juda ham kam chiqadi. Balki 3 oylab qolib ketishi mumkin, 4 oylab qolib ketishi mumkin obunachilar. Chunki vaqtimiz bo'lmay qolsa shunaqa bo'ladi obunachilar. Bu Minecraft, Crafting and Building degan Minecraft. Imkon boricha harakat qilib o'ynaymiz. Shuncha mehnat. Bu montaj qancha vaqt tayyorlaganimizda, bu montaj degan, men montaj qilmasligim ham mumkin, hozir bu montaj bo'lmasligi ham mumkin obunachilar. Tushuninglar, bizni ham shuncha anaqa qildik, shuncha video tayyorladik. Sizlar qiziqib ko'ringlar. Bu videoni qanchalik mehnat ekanini ko'ringlar obunachilar. Bu videochi horror bo'yicha chiqarilgan. Qo'rqsak ham baribir anaqa qilamiz. Qo'rqamizmi, qo'rqmaymizmi? Yuragimiz yorilsa ham o'lmaymizmi? Bizga desa, sizlar uchun tayyorlaymiz. Sizlar uchun qilyapmiz obunachilar. Hozir jinni kelmasa bo'ldi. Qani u? Dalg'ayapti-ku. So'kinma, so'kinma. Qani u? Uy. Hali ko'rdim. Yana cho'p. Cho'pga qo'li bor ekan, yana. Obunachilar bu yomon lekin. Qaraysiz aka, shaftoli kerakmi? Yordam kerak bo'lsa bizga ayting. Deyman, Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'ying mana shu videoga. Hopillab qo'y, mol. Yozib yuboramiz inglizchasiga. Ne yozib yuboramiz. So'kib tashladim aka. Ha. Ey, stalker dedim. Sen bitta qo'rqib bo'lagisan dedim. Shuni cho'pni qarang, cho'pni, cho'pni. Yaqinlashsa hozir yuvib ketadi, qarab turinglar. Qo'rqdim, shu o'zini qo'rqitmasammi? Jahlim chiqardim bu yoqqa. Ey, o maraz. Asabga o'ynamaganligi uchun olsammi? Tiqib taylayman chiqqan joyingga. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoq. Ko'zi ko'r qilib ko'rdi, qo'rqyapti, bot. Uyimizni buzsin, tiqib taylayman. O'zi o'ldiradi, bu yomon o'ldiradi. Bitta urushdachi 5 tami, 6 tami ko'rdinglarmi? Ekran pastda birdan qorayib qoldi o'zini o'zi. Mayli. E'tibor qilmaymiz. O'zim mana shunday parkur qilgim kelyapti. Obunachilar, mana shu parkur videosini mana shunda olsak bo'lar ekan. Siydi, qaranglar. Opa! Oh, obunachilar. Yomon ana otdim o'zimni. Parkur mana. Ona, Dreamdan zo'r edim. Dreamdan zo'r bo'lib ketyaptim. Dream hamma tanisa kerak, a? Bu Minecraft'dir. Manhut midi, Manhut videosi o'ladimi mi? Qo'ylar bir xo'rlab chiqaylik obunachilar. Xafa bo'lmanglar, qo'ylar, sizlar xo'rlagimiz kelyapti вообще-то. Mas. Mer bo'lmayaptimi? Qotib qoldi, qotyapti, obunachi qotyapti. Yarim soat bo'lishga oz qoldi. 8 minut qoldi obunachi. Video tugashiga ja erta qilish niyatimiz yo'q obunachilar. Sizlar uchun faqat zarchasi tugab qolishi mumkin-da. Zarchasi kam ekan, shuning uchun yarim soatlik. Uyimga borib olaychi. Ana isqirib chiqib kelmasa bo'ldi. Keyingi qismini ham olamiz obunachilar, baribir olaman. Bu oddiy horror, oddiy kulgili bo'lishi mumkin obunachilar. Lekin bu undan battar horror bo'lishi mumkin. Keyingi video qanaqa horror bo'lmadimi? Lekin sizlarni xursand qilishga urindim. Imkon boricha xursand qilmoqchi bo'ldim. Sizlarni xursand qilib kuldirmoqchi bo'ldim. Obunachilar hazillashib. Qotib-qotib. Shuncha yeganimiz. Ha, endi ishladi. Qo'totdi zarkasi kam obunachilar. Iltimos sizlardan like va obuna bo'lib qo'yish. Video oxiri bo'lsa ham video shu joyda tugi. Ah, qulog'im. Ah, qulog'im. Mana chiqdi, mana chiqdi. Oh, quloq, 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 qulog'im og'rib ketdi ya, вообще-то. Birdan tugataman obunachilar, agar hozir kutamiz mana shu o'zi chiqsa chiqarib bersin. AFK bo'l, AFKga solamiz o'zimiz obunachilar. Anaqa hamdiroqqa qarab, o'rmonda ko'proq chiqishi mumkin. Mana shu tomonga qarab, mana shudan AFK bo'lamiz, qaranglar, AFK deb o'ylaydi. Atrofga bir qarab-qarab qo'yaylik. O'rmonda chiqishi mumkin, mana shu o'rmonga qarab turamiz. Uyni buzmasin lekin. Bu eshikni taqillatadi u. Eshik taqillatadimi u hali? Mehmonlardek-da u ham. Mehmonlik qilar ekan. Faqat qiz. Men birinchi kelganimda nariyada chiqqandi-da, ikkita bo'lib olib. Kechasi ham tushyapti. U meni AFK deb o'ylayapti, atrofga qaraychi. Yo'q, hali bor. Hozir kechasi tushyapti. Qarab turamiz. Mana shu o'rmondan chiqib keladi lekin. Eshikni taq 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 etadi. 5 minut qoldi obunachilar. Video tugashiga. Imkon bor tezroq o'ynaymiz. Shu videoga ko'proq like yig'inglar obunachilar. Shu birinchi videosi uchun obunachilar mendan oshib ketaversin. Mening qarshiligim yo'q. Oshib ketaversin, faqat shundan like bosinglar. Like, obuna, komment uchun modlarni ba'zi vaqtda saralab olaman. Oh! Uyni buzdi. Uyni buzyapti. Yo'q. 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 Obunachilar. Ma. Oh, oh, obunachilar, voy. Вообще ko'rdinglar obunachilar, 2 3 ta bo'ldi. Voy, obunachilar. Uy dabdalasi chiqdi. Uy ketdi obunachilar. Voy, tezroq qishloqqa boraylik. Voy, shuncha. Ko'rdi, aytdim-ku obunachilar, narsalarim hali ham solmagan ekanman. U verstak, sandiq, yotoq ketdilar narigi dunyoga lekin obunachilar. Voy, bundan buni kutmagandim. 5 foiz qoldi, hozir 30 yarim soat bo'lsin. Obunachilar, men bundan buni kutmagandim lekin. O'zi ham shu yerda hozir solaman aylantirib video tugay qolsin shu yerda. Bu yoqqa kelsa hozir xo'rlab tashlayman lekin obunachilar. Qaranglar qancha narsa qilganini. Voy, uyimni yarim bo'lagini 4 ta yarim tishlagan, tishlab tashladi-yu bu maraz. It. Qara, ha, obunachim bilan xayrlash, seni hozir video tugaydi xo'rlayman lekin. Tushunyapsanmi bola? O'ynashmagin. Arbob bilan arbob urar shapaloq bilan deyishadi. Zarka necha bo'ldi? 5. Voy, quyosh ko'ramiz. Ne qilib? O'ynashmagin bola. O'ynashmagin. Spam point set qo'yib video tugatamiz obunachilar. Mana bu buzib tashlabdi-ku bu. Voy it, ham nariyoqdan kelganmi? Nima bola? Qaysi ko'chadan kelgan bu? Eshak. Uni ko'chadan keladi o'zi. Obunachilar, buni montaj qilmayman, shuni chiqarursin. Bu montaj qilish shart emas, shusiz ham. Bu videoni shuncha mehnat qilib tayyorladik. Like va obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa ko'p like qilsanglar, bitta obunachimni tanlab o'zim bitta modni berib yuboraman. Mana shu modni o'zim tekinga berib yuboraman obunachilar. Topib o'tirmasin. Telegram kanal video tagida bo'ladi. Xayrlashamiz Otabek. Xayr. Hali emas, qara. Obunachilar, shu videoga 10 mingta like, iloji boricha obunachilar 10 mingta like va kommentda kanal bo'ladi. Men o'zim Telegram kanalimga ham qo'shilib qo'yinglar. YouTube kanalimga o'sha yana kommentda bo'ladi. YouTube kanalim kommentda bo'ladi obunachilar. YouTube kommentida bo'lsa, sizlar bunga kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Menda 74 ta podписчик, bundan 0 hali. Ko'p emas obunachilar. Shuning uchun bunga obuna bo'lib qo'yinglar. Like va obuna bo'linglar obunachilar. Shu yerga ko'rganingiz uchun rahmat. Bugungi videoda ko'rguncha xayr. Shuncha video tayyorladik. Bu stalker g'irt it ekan. Ishoninglar, it ekan. Shuncha qurgan uyimizni buzib tashladi. To'g'ri. Qurganimiz yo'q, tayyor uy. Ha, tayyor uyni olgan. Bo'pti, ko'rishguncha xayr obunachilar. Om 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 om. Video tugadi.